Ana endi manekenli o'rindiq bilan manekensiz o'rindiqni sinovdan o'tkazib ko'ramiz va e'tibor beringlar, kamarsiz bo'ladi bu manekenimiz ham. Ko'rdik, mana oxirigacha bormadi. Ana endi manekenini tekshiramiz. Ana endi ko'ramiz, qo'l bilan ko'tarib, bu qimillaydi. Ko'ryapsizlar, juda yumshoq turibdi. Agar bola mabodo qisilish ehtimoli bo'lsa ham, qimillagan payti bemalol bu o'rindiq qimillab o'rnidan qo'zg'alib berishi mumkin. Mana bitta qo'lda. Ya'ni oxirigacha bosgan paytingizda ham bu o'rindiq oxirigacha kelmaydi, chunki samotel mashina o'rnatilgan bo'ladi. Bu avtomobilimiz ham sotuvda bor. Kimgadir qiziq bo'lsa, Cadillac Escalade avtomobillarini 26 model, 26 ishlab chiqarganlari ham sotuvga chiqdi. Albatta Cadillac Escalade avtomobillarini istalgan turdigisini istalgan joydan istalgan joyga yetkazib berishimiz mumkin. Ofitsial dillardan olamiz. Xoh u elektrik bo'lsin, xoh u benzin bo'lsin, xoh u sedan bo'lsin, SUV bo'lsin, umuman farqi yo'q. Va qo'shimchasiga Telegram kanalimiz orqali, havola orqali o'tib olasizlar va istalgan turdagi avtomobillarni modellari, spetsifikatsiyalari va bojxona narxlarini ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi.